Mashalloh, qadrdonlar, qaranglar. Bugun sanamiz 8 fevral, hafta kuni, yakshanba, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar chorva bozorida съёмка qilyapmiz. Qadrdonlar, kanalimizga agar yangi bo'lsanglar, obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yinglar. Havas qilib niyat qilganlar bittadan yurakchan qizartirib qo'yinglar, qadrdonlar. Hozir bitta aylantirib ko'rsatib, ma'lumotlar va narxlarni ham aytamiz. Ketdik. E'tibor qilinglar, bo'ylari ham lekin ancha muncha uzun. Orqalari, usti. Hozir so'raymiz hozir. Bo'ylari ham uzun ekan lekin. O'zi ham конкретно gigant, gigant, zo'r. Gigant. Jo'rajon, nechi pul deyapsiz? Taroz bermalar. Nechi pul deyapsiz? 80 tikka yo'q. Qancha? 80. 80 tikka yo'q deyman. Tikka yo'qqa 80 million aytilyapti egalaridan. Bozor nima so'radi oyoqqa? Oyoq so'ramadi. Ha, taroziga so'rayapti. Taroziga nechi puldan deyapsizlar o'zlaringiz? 68 dan so'radilar. 68 dan bermayapsizlar? Yo'q. Shundaymi? 68 mingdan taroziga bermayapti ekanlar. Hozir bitta qan savdosini ham ko'ramiz hozir. Mashalloh. Gigant. Gap yo'q, judayam zo'r. Ham o'zi bo'lmaydi. Shunday. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Chorvadorga barakasini bersin. Xo'p, qadrdonlar, 69 mingdan bermadim dedingiz, a? Bermadim. 69 mingdan akamiz taroziga bermabdi ekanlar. Kam. 70 dedim, endi so'rayaptilar. 69 dan. Telefon raqam qo'yaylik, endi bozor uzoqlashib qoldi. Ayting telefon raqam. 94lik. 94lik 188 188 05 46. 0546. Kattaqo'rg'on qayerdan? Polvontepa mol aka. Polvontepa. Kattaqo'rg'on, Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahar. Shaharga qaraydi. Rayonga qaraydi. Ha, Kattaqo'rg'on tumani Polvontepa mahallasi. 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 Aloqaga chiqaverasizlar. Manimcha tushunishim bo'yicha 70 bo'lsa berasizda, shundaymi? Shunday, Ha? yil qatori aka. Ha, 70 bo'lsa beraman deyaptilar. Aloqaga chiqaverasizlar. 70 dan taroziga, живой вес ga berasiz, ha? Shunday. Barakasini bersin aka. Rahmat.